Bismillah, alhamdulillah. Allohga shukr. Niyatinglarga yetdinglar. Biza sababini qildik. Askarlarni haqqiga duo qilib qo'yinglar. Boringlarga shukur, rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Sizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Pulga ham sotib ola olmaysiz. Sizlarga ham rahmat kunlaringizga. Pulga ham sotib olamiz bu duolarni. Yana anaqani yonida. Ha, kamani oldida. Bu borib bu yoqdan emas, bu yoqdan chiqyapti. Umar hoji sizdan Alloh rozi bo'lsin. Amin. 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 Mazzami duo olish. Ellikboshiga ishga taklif qilamiz. Ha. Umringlar. Umringlar uzoq bo'lsin. Kimdir opam, kimdir singlim, kimdir vallohu alam. Nima bo'lganda ham hammanglarni jannatda ko'rish xohlayman. Ibodatga bardavom bo'linglar, boshqa Ka'bani oldiga bormanglar. Biza shunchalik himoya qilib borganimizda shu holati, o'zingiz borsangiz nima bo'lishini ko'ring. Bo'ldimi? Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Va'da beringlar, bormaysizlar o'zinglar. Bo'ldi. Xo'p. Xo'p. Rozimiz, rozimiz. 50 boshinglar yaxshi emas ekan lekin. Oila a'zolarini hajga kelish ham nasib qilsin hammalaringizga Alloh. Amin. Martabalaringiz, umrlaringiz ulug' bo'lsin, martabalaringiz ziyoda bo'lsin, rizqlaringiz ziyoda bo'lsin. Farzandlaringiz boshiga hamisha sog' salomat turib, pir badavlat otajon, onajonlar bo'lish nasib qilsin hammalaringizga. Amin, amin. Birgalashib, birgalashib hajlarga kelish nasib qilsin. Hajlarga kelaylik, tez orada ota bo'lish qilsin. Amin. Alloh uchun hammalaringizdan ham rozi bo'linglar. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban. Baraka topganingiz halolingiz bo'lsin. Mingdan ming rozimiz sizdan. Firmangiz yopilmasin, shu Qayta firma kelaylik degani sizdan. Qayta qayta kelaylik. Hamma so'rab yotibsiz. Eng qiziq joyi. Bergan pulinglarga rozimisizlar?